Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar, studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, ekspertlar, xush kelibsiz. Biz bugun O'zbekiston Respublikasi prezidentining jinoyatlarni tergov qilish sohasida malakali kadrlar tayyorlashning sifat jihatidan yangi tizimini joriy etish to'g'risidagi farmonning mazmun va mohiyatini birgalikda muhokama qilamiz. Endi bilasizlar, bu nihoyatda mas'uliyatli soha, nihoyatda murakkab soha. Endi prezidentimizning farmonlari shu sohada to'planib qolgan juda ko'p muammolarni bartaraf etish va tergovdek murakkab jarayonni sifat jihatdan yangi bosqichga olib chiqish degan bir ezgu g'oyaga huquqiy asos bo'lib xizmat qiladi. Mana shuning uchun buni iloji boricha har bir bandini maqsadlarga birga muhokama qilamiz. Chunki agar tergov adolatli bo'lsa, demak sud adolatli bo'ladi. Demak odamlar inson qadri, odamlar rozi bo'ladi, to'g'rimi noto'g'rimi? Demak bu borada muammolar bor ekanki, mazkur farmon e'lon qilindi. Endi har galgidek biz ko'rsatuvimizni shu kunning eng muhim voqeasidan boshlaymiz. Bu ham o'zi farmon bilan bog'liq, mohiyati inson qadri. Kuni kecha prezidentimiz Uchtepa tumanida bo'lib, aholini turmush tarzi bilan istiqomat qilayotgan xonadonlarga bordilar. Issiqlik tizimi, transport tizimi, faollar bilan uchrashdilar va bu yerda juda ko'p biz uchun ibrat bo'ladigan voqealar sodir bo'ldi desak aslo mubolag'a bo'lmaydi. Mana shu uchrashuvlarda faol ishtirok etgan hurmatli ekspertimizga so'z bersak, marhamat. Menimcha sizlar uchun ham kutilmagan bo'ldi. Albatta, bu kelishlari albatta bu Uchtepaga tasodif emas, albatta kelganlardan keyin shu xususan men shu Sharqiz mahalla raisi Komoliddin Azizovman. Shu anaqada majlisda shu anaqada ishtirok etdimki, ko'rdimki, har bitta aytayotgan gaplari bu inson qadri uchun aytilayotgan narsalar. O'sha shuni ustida, shu voqea ustida bo'lgan narsalarni hammasi o'zingizlar guvohlar bo'ldingizlarki, albatta har bitta fuqaro o'zi chiqib, o'zini xonadonini oldini tozalab, o'sha muzlangan joylarni mana albatta ko'rsatdilar o'zlari ham. Tozalab, o'shanga e'tibor berib, insonlarni shu kirib chiqishiga yiqilib tushmasdan, qo'l-oyoqlarini sindirmasdan, buni oqibatida mana o'zlari ham tushuntirib berdilar. Hurmatli prezidentimiz yiqilgandan keyin bu albatta shifoxonaga boradi. Shifoxonaga borgan dori-darmon bilan murojaat bo'ladi. Shuni oldini olish uchun ko'p bizga kerakli maslahatlarni berdilar. Chunki hozir mana bizani mahallamizda va vaholki Uchtepada barcha shaharda shu jarayon ketyapti, qorlarni tozalash. Mana o'zlari ham misol keltirdilar yoshlarda. Biz ham shu qor yoqqanda qorlarni chiqib kurardik. Albatta. Hozir xalqni, aholini, yoshlarni shunga e'tibor berishlarini iltimos qilardim. Tushuntirdilar shular bo'yicha. Biz ham shu yoshlarni hozirgi kunda, kelajakda endi to'g'ri 3-4 yillab qor yog'magan, birdaniga qor ham ko'p yog'di. Balkim tayyor bo'lmaganlar bo'lishi kerak, lekin biz ham yoshligimizda shu odamlar ertalab vaqtli turib, biz kichkinaligimizda qor ko'p yog'ganda chiqib 6:30-6:00 chiqib kurardilar. Biz uni havosi bilan chiqib, ertalab odamlar bilan birga yo'llarda yurib borib shu kurlagan edik. Shuni endi kelajakda o'ylaymanki, mahallalarda barcha yurtimiz mahallalarda shu narsalarga mahalla raislari ko'proq e'tibor berish kerak, chunki mahallaning raisi o'sha yerda otasi ham onasi oqsoqol deyishadi. Endi shu mahallada ishlayapmiz. Hozir ko'pchilik albatta birinchi navbatda shu mahallaga murojaat qilyapti, mahallaning e'tiboriga tushadi albatta. Mali ibrat bo'ladigan ko'p voqealar bo'ldi dedim. Hali buni Baxtiyorjon ham davom ettiradi. Endi qarang, o'zi ko'p qavatli uy bo'lsa, uni oldi tozalanmagan bo'lsa, endi har bitta uyni oldiga bitta xizmat anaqa qo'ymaysiz-ku, farrosh qo'ymaysiz-ku, uni o'zimiz tozalashimiz kerak-ku. O'zimiz ko'kalamzorlashtirishimiz kerak. O'zimiz turadigan bittadan odam chiqsa nechta odam chiqqan bo'ladi? To'g'rimi yoki noto'g'rimi? Lekin bu narsalarga sal umuman loqaytligimiz shu uydan tashqarisi maniki emas degan bir qanaqandir bir yomon fikr shakllandi-da. Shuning uchun kecha meni o'zim ham uyalib ketdim shuni ko'rib. Bo'lganimda dedim shuni o'zimiz ham uyalib qoldik. Top-toza qilib qo'ysak nima bo'ladi? Albatta. Shuncha yigitlar bor. To'g'rimi noto'g'rimi? To'g'ri aytyapsiz, bunga albatta shu xonadonda shu ko'p qavatli uylarda insonlar o'zi yashaydi, shu yerdan kirib chiqadi. Begona emas, shu yerda aholisi, bola-chaqasi, shu hammasi kirib chiqadi. To'g'ri, kamchilik bo'ldi. Albatta buni endi kelajakda qaytarilmaydigini
inobatga olish kerak. Qolaversa bizda an'analarimiz hech qachon mahallaga farrosh kelib mahallani tozalab bermagan tarixda, to'g'rimi noto'g'rimi? O'zimiz supurib, kelinlar ko'chalarni supurib qo'ygan, to'g'ri maqsad mana yaqinda qor yog'di. Biz endi mahalla kelib buni qorni demak nima qilish kerak, tozalash kerak degan bir gap yo'q, lekin mana o'g'lim kechqurun baraka topdi. Hovlida yashaymiz, tashqarilarni o'zi ham jismoniy mehnat bo'ladi. Ham ertalab turishingizga tekis yo'lda ishingizga ketasiz. To'g'ri. Talafatsiz. Shuni aytamanki, to'g'ri, mahalla ham kerak ekan. Lekin birinchi masala oilada tarbiyani sal yuqori qo'yishimiz kerak. Ota-onalar endi farzandlariga sal ta'lim tarbiyani sal o'rgatishimiz kerak-da. Biz ham endi qishloqlarda katta bo'lganmiz. Bizni men xijolat bo'lib ketaman-da. O'zimizni ko'chamizda boshqa bir o'sha aytyapsiz-ku. Haligi ko'chalarni tozalab boshqa soha egalari ko'chani forma kiyib tozalab yurganini ko'rsam jahlim chiqadi. Nimaga? Ha o'sha mahallada o'zimiz yashayapmiz-ku. Nima qo'l oyog'imiz yo'qmi? Toza bo'lgan joyda farishta bo'ladi. Shuni bilib qo'yishimiz kerak. Qayerda tozalik bo'lsa, pokizalik bo'lsa, o'shda farishta bo'ladi. Farishta bor joyda baraka bo'ladi. Endi yana bitta ertaga ko'kalam zorlashtirishni ham endi kutib o'tirmaslik kerak-da. Kechagi gapdan o'zimiz xulosa chiqarishimiz kerak. Albatta. 50 ta 60 ta xonadon bor, ba'zi bittadan chiqsa 60 ta odam chiqadi. Bir albatta. Qarovshilatkilashimiz kerak. Rahbarlar bitta e'tiborli gapi shu bo'ldiki, ko'rsatib turib hamma narsa shu yerdan boshlanadi. Agar dono xalqimizning bir gapi bor, hamma narsa ostonadan boshlanadi deydi. To'g'ri. Ezgu niyat ham ostonadan boshlanadi, yomonlik ham ostonadan boshlanadi. Boyagi joydagi o'sha yahmalak bo'lib yotgan joyni yaxshilikka oladigan bo'lsak, boyagi tozalab boshqa qiladigan bo'lsak, ezgulikka yo'llaydigan birinchi yo'limiz. Agar yomonlikka oladigan bo'lsak, boyagi yiqildi, jarohat oldi, keyin yana bitta narsa aytdiki, kimdan norozi bo'ladi? Albatta yana boshqadan norozi bo'lish. Hokimiyatdan norozi bo'ladi. Endi shu uchun albatta bu joyda biz o'zimizni nima deymiz? Xalqimizni tarbiyasiga, o'sha ota-onamizni tarbiyasiga, alohida farzandlarimizni tarbiyasiga alohida e'tibor berishimiz kerakki, o'sha hamma narsani ostonadan boshlashimiz kerak. Ezgulikni ham faqat ezgulik, yaxshilikni ham hamma shu joydan boshlanar ekan. Biz alohida e'tibor qaratishimiz kerak. Butun mahallalar raislari bundan ibrat olish kerak. Hozir yo'q, mana Qatarda yaponlar haqiqiy bir nima deydi? Ibrat bo'ladigan millat sifatida yana isbot qildi. Stadiondagi chiqindilarni tozalab ketishyapti-da, sportsmenlari o'sha yerda qoldirmayapti-da. Ularni hech kim majburlagan yo'q. Milliy mentalitet. Lekin bizda milliy mentalitet ularnikidan hech qachon kam bo'lmagan. Sal unutdik, sal unutdik. Baxtiyorjon, asosiy yo'nalishi bo'yicha o'tirib, keyin vaqtimiz bor. Marhamat. Kimda fikr bo'lsa, ma'lumotlar, hurmatli tomoshabinlar, haqiqatan kecha hurmatli prezidentimiz Toshkent shahri Uchtepa tumaniga tashrifida ijtimoiy obyektlar va infratuzilma obyektlari bilan tanish jarayonida eng muhim ikkita yo'nalishga e'tiborni qaratdilar va bu sohani bevosita egalari bilan, sohani vakillari bilan uchrashdilarki, birinchi bu Toshkent shahari transport xizmati yo'nalishi bo'yicha, bu jamoat transporti xizmati yo'nalishi bo'yicha alohida o'sha 18-inchi avtosaroyga borib, u joydagi holat bilan, haydovchilar bilan alohida suhbatlashdilarki, bu sohadagi muammo nimada, buni yechimlari qanday, nima ish qilishimiz kerak, bu yo'nalishlar bo'yicha sohani bevosita egasi bilan suhbatlashdilar. Endi kecha prezidentimiz bitta juda ham bir ibratli, hammamiz uchun ibratli bo'lgan gap aytdilarki, televizorda ko'rish boshqa, ijtimoiy tarmoqda ko'rish boshqa, lekin joyiga kelib ko'radigan bo'lsak, haqiqiy holatni ko'ramiz va xolis xulosa chiqazamiz. Shu uchun bu yo'nalishda har bitta o'sha haydovchilar bilan, hattoki shu avtobus haydovchilarini maoshi masalasida ham alohida e'tibor berdilar va ko'plab mana 277 ta yangi avtobuslarni xarid qilish bo'yicha va yana kelgusida 1000dan oshiq bo'lgan o'sha katta sig'imli avtobuslarni xarid qilish masalasi bo'yicha loyihalar bilan tanishdilar va tegishli rahbarlar bu yo'nalish bo'yicha taqdimotlar qilindi. Endi Qudus aka, eng asosiy masala hozirgi kunni dolzarb masalalaridan biri bu issiqlik ta'minoti masalasi. Hurmatli prezidentimiz shu Uchtepa tumanidagi o'sha qozonxonaga ham borib ko'rdilarki, haqiqatdan bu qozonxonadagi mana ma'lumotlarga ko'ra 12 ta qozonxona va 12 ta issiqlik markazlari bor ekan. Bu 1968 yil bilan 1986 yillarda qurilgan shu issiqlik markazlari bor ekan. Bu issiqlik markazlarini har birini o'sha uskunalarini eskirganligi, unda o'sha yo'qotishlarni ko'pligi, unda hali ko'p qilinadigan ishlar borligi haqida alohida to'xtalindi va bu yo'nalishda
şu tashrif davomida 9 ta issiqlik markazlarida elektr stansiyalari ve issiqlik markazlarini qurish ularni tashkil qilish bo'yicha alohida tashabbusni ma'lum qildilar ve bu kelgusida Toshkent shahrini ve tumanlarini aholini issiqlik ta'minoti bilan ta'minlashda bu juda ham katta o'zini ta'sirini ko'rsatadigan bo'ldi. Endi mana boya o'sha xonadonga kutilmagan holatdagi tashrif masalasi bo'yicha mana aytildiki, prezidentimiz o'sha holatni haqiqatda bilish uchun kutilmagan holatda tashrif buyurishi har bir jamoatchilik faolini, har bir mutasaddini, u hokimlik vakili bo'ladimi, deputatlar bo'ladimi, har birimizga, hammamizga ibrat bo'ldi va bu namuna bo'ldi. Biz endi bundan o'zimizga xulosa chiqazib, shu o'zimizni saylangan okrugimiz bo'ladimi yoki yashash joyimiz bo'ladimi, birinchi navbatda shu holatni o'rganib, bartaraf qilishga, to'g'rilashga yordam berishimiz kerak. Bu birinchi jihat. Keyin mana biz ham endi ko'p qavatli uyda yashaymiz. Bu ko'p qavatli uyda endi faizni qana qilib olib kirish masalasi, qana qilib shu obod qilish masalasi bo'yicha ham master klass o'tib berdilar hurmatli prezidentimiz. Endi yana bir muhim tashrif nuqtalaridan biri bu oilaviy bu bolalar uyi, bu bizning jamiyatimizda o'sha mehr oqibat qadriyatlarini yanada mustahkamlash. Mana 131 ta oilaviy bolalar uylari tashkil qilinib va 808 nafar farzandlar bu bolalar uylarida tarbiyalanayotganligi va jamiyatda buni ham o'zini shu mehr olishiga imkoniyat yaratib berayotganligini hurmatli prezidentimiz o'zlari joyiga borib gaplashib shu bolalar uylarini tarbiyalanuvchilar bilan oilaviy bolalar uylarini va shu tashkil qilgan tashabbuskorlar bilan gaplashib ularni masalalarini eshitdilar. Undan tashqari mana faollar bilan uchrashish jarayonida har bir yo'nalish bo'yicha mana hurmatli ekspertlarimiz ham ta'kidlab o'tishdi. Bu yo'nalishlar bo'yicha qilinadigan ishlarni har bir masala bo'yicha tegishli idoralarga, tegishli vazirliklarga topshiriqlanib berdi. Endi bu nimani biz ibrat olishimiz kerak va nima xulosa qilishimiz kerak? Birinchi o'rinda xulosa qiladigan narsamiz, biz o'sha har bir muammoga ochiq ko'z bilan qarab, uni hal qilish bo'yicha biz fikr qilishimiz kerak. Uni qaysidir rahbar qilish kerak yoki boshqa qilish emas. Har kim qo'lidan nima keladigan bo'lsa, xuddi shu yo'nalish bo'yicha fikrlashimiz kerak va xuddi shu yo'nalishda tegishli vazirlik idoraga biz konstruktiv yechim bo'yicha takliflarni berishimiz kerak. Shu bilan birga hozirgi kunda aholini qiynayotgan muammoni birlashib turib hal qilish bo'yicha ham bugun kechagi o'sha tashrif davomida bizga xulosa bo'ladigan ibrat bo'ladigan ko'plab shu namunalarni ko'rsatib berdi hurmatli prezident. Biz endi bu yo'nalishda mana biz Toshkent shahar deputatlari bilan ham biz yig'ilishib o'zimizga tegishli choralarni boshqa hududlarda ham tashkil qilish bo'yicha belgiladik. Bu nafaqat Toshkent shahrida, balki har bir viloyatda, har bir tumanda, har bir mahallada atrofimizga qarashimiz kerakda. Bu chunki bu juda ham katta bizga katta signal bo'ldiki, bu o'zimiz ham chiqib tashqariga qarab atrofimizga e'tibor berishimizga undaydigan juda ham katta Top katta rahmat. Bu mesela Baxtiyorjon bo'lmaydi ham da endi. Yaponlarni ko'rdik, ko'p misol keltirasiz deb meni tanqid qilishadi. Endi o'zimiz yashayotgan joyni obod qilib qo'yaylik, ko'rkam qilib qo'yaylik, faqat ertaga muz eriydi, lekin undan keyin ham chiqindi tashamaylik, rais bog' qarash kerak. Ko'kat qilib qo'yaylik, rayhon ekib qo'yaylik. Bolalarimiz shu yerda o'ynaydi. Derazadan ba'zan tashavorish holatlari bo'ladi. Ko'p qavatli uylarda. To'g'ri to'g'rimi gapim? Shu bo'yicha qo'shimcha qilmoqchiman. Mash masala bo'yicha marhamat, marhamat. Mas'ul xodim bilan gaplashib qoldik, xursand. 78 ta avtobus masalasida. Ya'ni aytayotganlarki, biz bu narsani ilgari kreditga olardik. Ya'ni kredit bilan bog'liq muammolarimiz ko'p bo'lardi. Lekin hozir 78 ta avtobus davlat hisobidan beriladigan bo'ldi. Bu ularga qanchalik bir qulaylik kelishini muassasa xodimlari xursand bo'lib aytishyapti buni. To'g'ri. Yaxshi qabul qilishyapti bu narsani. Yana bitta narsa, meni o'zim ham kelishda Yunusoboddan kelguncha nihoyatda qiynalib kelaman, ko'cha tirband. Ichimda aytaman, tez-tez avtobus bo'lsa, hali chet eldagiday, har 10 minutda kelib tursa, bu moshim minib ham yuragingizni hovuchlab, endi pulini ham hisoblang, necha litr benzin ketadi, agar pulga chaqsangiz ham u juda qimmatga tushadi, u yo'ldagi xavf xatardan. Undan ko'ra jamoat transporti ko'paysa, biz sumkani ko'tarib bemalol chiqib abjo borakasizam Yunusobodda turasiz, yetib kelib ham iqtisod, ham ko'chada tirbandlik kamayadi, ham ekologiya toza bo'ladi. Chet elda shuning uchun ham jamoat transporti minutma-minut keladi-da.
Shuning uchun kecha bunga ham juda katta e'tibor berdim. Boshqa hozir menimcha yo'li ham qolmayapti. Hamma joyda tirbandlik, ertalab kechqurun yurib bo'lmaydi. Marhamat. Yana bir masalasi o'sha avtobuslar bo'yicha elektron to'lov tizimini ham kecha taqdimot qilindiki, o'sha bizi yo'lovchilarimiz bor, o'sha plastik kartalardan shunday qo'yadi. To'lovlarni qilish imkoniyatlarini ham yaratilganligi ko'rsatib, bu albatta qulayliklarni yaratiladi. Endi boyagi ko'p qavatli uylarni oldiga qorlarni kurash masalasi bo'yicha men o'zim fikrimni aytib o'tmoqchimanki, bu qorlarni kuralishi birinchidan o'zimizni obodligimiz bo'ladigan bo'lsa, xuddi o'sha joydagi infratuzilmani saqlash va uzoq muddatga xizmat qilishiga ham bu katta imkoniyat yaratadi. Agar o'sha joyda qor ko'p vaqt qoladigan bo'lsa, o'zini beton bo'ladimi yo boshqa burchakka bo'ladimi, u o'zini xususiyatini tez yo'qotadi. Shuning uchun ham bu juda ham muhim o'zimizni joyimizni uzoq muddat xizmat qildirishda. Ertaga u joyda agar masalan bir qismi o'sha chuqurcha bo'ladigan bo'lsa yoki bir qanaqadir ko'chadigan bo'lsa, sinadigan bo'lsa, baribir o'zimizga zarar. Agar biz o'shanga hozirdan e'tiborni qaratib, shu befarq bo'lmasdan ko'pchiliklashib shu ishlarni qilib biz birlashadigan bo'lsak, albatta o'zimizni infratuzilmamiz ham bizga uzoq muddat xizmat qilishiga bu sabab bo'ladi. Rahmat. Katta rahmat. Endi hozir asosiy mavzuga o'tishdan oldin kutilmaganda men bordim dedilar-da. Bu ham bir ibrat bo'lish kerak. U endi oldindan tayyorlab qo'yilardi. Bu eski sovet zamonidan qolganda komissiya keladi desa, hamma narsani chiroyli qilib qo'yamiz, Gulnozaxon, daftarlar to'la, o'sha davlat bir vakili boradigan ko'cha obod, haligi gullar ekilgan, daraxtlar qo'yilgan, hatto ba'zan shunday holatlarni kuzatdik bu ijtimoiy tashrif tugagandan so'ng endi hokimmi bir mas'ul odam bor, u daraxtlarni olib ketib, hali ko'cha tekanliklari menimcha bundan buyon kecha so'nggi nuqta qo'yilish kerak. Biz hech qachon bir-birimizni endi bunaqa ko'zim aldashmas. Kimdan degan? Siz ko'rib turasiz shunimi? Shuning uchun prezidentimiz u bekorga aytmadi. Men televizorda ko'rsam boshqa, ijtimoiy tarmoq, lekin jonli ko'rib, mana oddiy odamni uyga kirganda hali odam dovdirab qoldi. Eshik ochilmadi bir necha sekund. Atrofdagilar ham shoshib qoldi. Har endi birovlar o'ylashi mumkin-da bu ham deb bilasiz-ku endi. Odatda shuni, lekin mana hammamiz ko'rdik, bu ham biz jurnalistlar uchun ibrat bo'lish kerak. Chunki yolg'on bor, gapir yolg'onda. Ha? Endi kelgan odamga nisbatan ham bu hurmatni biz bajo keltirishimiz kerak. To'g'rimi, noto'g'rimi? Bori bor, chunki hamma ko'rib turibdi. To'g'rimi, noto'g'rimi? U endi hozir oshkoralik zamoni. Biz bu mavzuga alohida qaytamiz. Mahalla faollari bilan birgalikda kelishib qo'ydik. Xudo xolasa bundan buyon ko'p qavatli uy bo'ladimi, mahalla bo'ladimi, ularni saramjon sarishta qilib ko'kalamzorlashtirish, endi o'zimizni zimmamizga shuni to'la olamiz. To'g'rimi, noto'g'rimi? Bo'lmasa uyat ham bo'lib ketar menimcha. Aytdilar-ku qancha odam oylik oladi. To'g'ri. Ha? U albatta bu uylarni oldini qilish albatta o'zimiz uchun. Albatta hali aytganlardek ozodalik, tozalik. Endi ko'p qavatli uylarda sal og'iroq, lekin uni tartib keltirsa bo'ladi. Mahallalarda, uchastkalarda, yer zonalarida ko'pi kelinchaklarimiz shu mahallaning ziyoli odamlari yashaganlari, otalari, onalari nasihat qilib ko'p yo'lga solvaradi. Shu hali aytganlaridek bir xil domladan, oynalardan axlatlan tashlanadi. Bu behurmatlik. O'zimiz shu chunki birovga aytib bo'lmaydi. Uni chaqirib, o'sha mahallada yig'ilishda ko'rsatib, sen nima shu qog'oz tashlayapsan? Haligi mahalla raisi e'tibor berish kerak shu narsalarga deb o'ylayman. Qat'iy talab qilish kerak-da, talab qilish kerak. Biz endi mahalla kengash deputati bo'lganimiz uchun odamlar ko'p qavatli uylarda yashaydigan odamlar bizga kompaniyaga pul to'layapmiz-ku deydi shirkatga. Shuni tozalasin deydi. Yo'q, shunaqa fikr bor odamlarda haqiqatan. Endi biz gaplashamiz-ku. Biz aytamiz, mana podizini oldi, domini oldi, tozalab qo'y. Nima qilibdi tozalasin? Chiqlaring, hashar qillaring desa, nimaga? Uyini tozalaydi, o'zini uyi top-toza turadi, yo'lagi toza turadi. Nimaga o'zini podizini oldini misol uchun 4 ta 5 ta hashar qilib tozalamaydi? Nimaga uchun kompaniyaga yuklash kerak? Nima uchun pul to'lab qo'ydik? Yo'q, mana shular tozalasin deydi. Nimaga ko'cha tekib qo'ymaydi? Tushunchani o'zi noto'g'ri. To'g'ri. Odam o'zi domda yashaydimi? Endi bitta narsa bo'ldi, hozir domda keldi ketdi ko'p. Kvartirant ko'p, boshqa ko'p, shunaqa narsa ham ta'sir qiladi-da. Eski misol uchun shunaqa ko'kchada mahallalar bor, eski mahallalarda turadigan domda yashovchilar birlashib tozalaydi. To'g'ri. Lekin qatta o'sha kvartirant bo'lsa, boshqa ko'p bo'lsa, ular endi tarqoq bo'ladi-da, birlashmagan tozalamaydi. Lekin har bir inson shu narsani bilish kerakki, o'zini uyini oldimi, ostonasimi tozalash kerak. Kompaniyaga bu bizni pul to'lab qo'ydik. Shularni anaqalari faroshlar tozalasin. Shuni qilishini o'zi odamlar tushunchasi noto'g'ri.
Katta rahmat. Endi yana o'sha ibrat bilan yakunlamoqchiman. Bu ibrat o'zi bizdan chiqqan. Mana shu atrofimizni top toza qilib qo'yish biz uchun bu bir hech qanaqa buning uchun bizaga bir yo'q, boshqa joyda ibrat qidirmasligimiz kerak. Mahallalarimiz hamisha ozodalik, farovonlikda bir ramz bo'lib kelgan. Hech qachon hech kim farrosh so'ramagan. Kelinlar, o'zimiz faqat shuni raislar sizga o'xshagan talabchan deputatlar uyushtirishimiz kerak. To'g'rimi Gulnozaxon? Erkaklar zerikib o'tiradi. Navoiy shahri ko'p misol keltiraman. Ha. Juda toza shahar, Navoiy shahri. Navoiy shahri aholisi ham misolchi agar bir axlat tashing, sizga borib nima qilsam ko'tar deydi. Darro. Ko'p millatli lekin ular alohida aytadi. Navoiy shahri shunaqa aholisi, shunaqa atrofini tozalab, o'zi toza shahar. Juda tozalikka rioya qiladi va u obodonlashtirishni qilayotgan ishlarini ular qadriga yetadi. Bizaga biz uchun tozalayapti-ku. Nega biz axlat tashashimiz kerak deydi. Men juda ko'p ish bilan safarga bordim-da e'tibor qildim. Urnalarga qo'yib qo'yilgan joyga pista chaqsa ham, shu yoqqa tashlayapti, sigaret chaqsa ham, shu yoqqa tashlayapti. Odam o'ziga ham bog'liq. Men juda ko'p misol keltirdim-ku shularni, Navoiy shahar deylarni. Haqiqatan misol qilib o'shalardan o'rnak olsak bo'ladi. Uzoqqa borish kerak yo'q. Endi bo'ldi. Bu mavzuga alohida qaytamiz, chunki bu kecha tashrif bo'ldi, yig'ilish bo'ldi. Hali biz yig'ilishda yakunlari bo'yicha dastur tuzilyapti. Endi bitta narsada hurmatli ekspertlar, mana prokurorlar, sudyalar, advokatlar. Endi chet eldan kelgan odam birinchi ko'zi shu atrofga tushadi. To'g'rimi? Bozorga boraydi, boshqa baho bermaydi ular. Birinchi hamma yoq nima deydi? Top toza bo'lsa bu eng zo'r xalq ekan deydi. Buning uchun hech qanaqa bizga bir alohida mablag' ham kerak emas, jismoniy kuch ham kerak emas, sal e'tiborli bo'lsak bo'ldi, to'g'rimi? Mana sizga o'xshagan yosh yigitda bir og'iz aytsa, "Bolam, ko'chani supurib qo'y, savob bo'ladi" desa, bolalar yugurib sizni o'g'lingizga o'xshab qiladi. To'g'rimi? Lekin mahalla raislari ham demak, buning uchun talabchan bo'lish kerak. Xo'p, endi farmonni mazmun va mohiyatiga o'tamiz. Tergov faoliyatida inson qadri uchun degan ezgu g'oyani to'liq ro'yobga chiqarish. Jinoyatlarni o'z vaqtida fosh etishni tashkil etish tergov organlarining faoliyatida faoliyatini qonun ustuvorligi va qilmish uchun jazo muqarrarligini ta'minlash tamoyilida takomillashtirishning muhim vazifalardan biri hisoblanadi. Marhamat. Inson huquqini, inson qadrini himoya qilish har sohada, har jabhada amalga oshiryapti. Davlatimiz rahbarining rahnamoligida, xususan hozirgi bugun ko'tarilayotgan masala ham aynan jinoyatlarni tergov qilish sohasida malakali kadrlarni tayyorlash tizimini takomillashtirish masalasi shunga daxldor. Endi men bu farmonni qabul qilishning zarurati va o'zi aslida bu masala qayerdan kelib chiqqanligini aytmoqchiman. To'g'ri, to'g'ri. Ha, shuni haq shunga to'xtalmasak bo'lmaydi. Bilamiz, davlatimiz kelajagini belgilab beradigan strategiyalarimiz bor. Aynan taraqqiyot strategiyasi 17-bandiga agar murojaat qiladigan bo'lsak, hozir o'zi aytgan qonun ustuvor jazo muqarrar tamoyilini bosh mezon qilib ko'rsatildiki va u yerda tergov sohasida undan tashqari tezkor qidiruv sohasida qonunlikni ta'minlash, ushbu sohada qonun suvarligini ta'minlash, fuqarolarning huquqlarini, erkinliklarini aynan shu jarayonda himoya qilishning takomillashtirilgan mexanizmlarini ishlab chiqish vazifasi qo'yildi. Endi savol tug'iladi. Bu vazifani amalga oshirish uchun malakali kadrga zarurat bormi? Albatta. Bu vazifani amalga oshirish uchun malakali kadrga zarurat bordi, chunki bizda gap borku, hamma masalalarni kadrlar hal qiladigan gap bor. Bu malakali kadrni bir tizimga solib tayyorlash, malakasini oshirish uchun albatta bu farmon zarurdi. Aynan yuqorida siz bir masalani ko'tardingiz, hozir kunda ushbu yuqorida siz aytgan farmon bilan Bosh prokuratura akademiyasi negizida, ya'ni bu akademiyaning o'rniga tashkil etildi huquqni muhofaza qilish akademiyasi. Endi savol tug'iladiki, bu akademiya oldingistan akademiyani Bosh prokuratura akademiyasi farqli jihatlari bo'ldi. To'g'ri aytasiz. Degan savol tug'iladi. Farmonda ham ketdi, zo'r qoida ketdi. Turli tizim yagona yondashuv. E'tibor bering. Tergovchi va surishtiruvchilarni tayyorlaydigan tizimlar bor. Prokuraturadan tashqari bu vazifani ichki ishlar organlari amalga oshiradi.
Devlet xavfsizlik xizmati. Mana boshxona organlari ham demak surishtiruvchilarni tayyorlaydi. Yuqorida yaxshi mutaxassisimiz aytdilar bu fikrda. Turli yondashuv bo'lyapti. Tergov jarayonlarini amalga oshirishda, surishtiruv ishlarini amalga oshirishda yondashuvlar har xil bo'lib ketyapti. Aynan shu farmon bilan tashkil etilgan akademiya aynan yagona yondashuvni amalga oshirishga demak faoliyati qaratildi. Shu paytgacha demak muhtaram tele tomoshabinlarimizga aniq va ravshan bo'lish uchun turli yondashuvlar demak turli talqinlarga olib kelganmi endi shunaqa bo'ladimi? Ham turli agar fikr bildirib marhamat, marhamat davom ettirasiz chunki bu nihoyatda muhim narsada. E'tibor berishimiz kerak. Qarang. Bundan 20 yil oldingi jinoyat bilan hozirgi jinoyatni sodir qilishini taqqoslaydigan bo'lsak, juda farqi bor. Jinoyatlarning ham farqi bor. Jinoyat sodir etish usulini ham farqi bor. Hozirgi kunda masalan mana biz hammamiz advokatimizmi, sudyamizmi, prokurorimizmi maqsad bitta. O'sha qonun ustuvorligini ta'minlash, so'zsiz ta'minlash, o'sha fuqaro manfaatini himoya qilish. Agar e'tibor beradigan bo'lsak, mana biz jinoyat o'zgarib, o'sib boryapti, shakllar o'sha sodir qilish usuli o'sib boryapti. Shunga yarasha mana advokatlar ham o'zini ustida ishlayapti, boryapti, advokatlar ham o'zgarib boryapti. Hozirgi kunda faol, buni faolligi mana Oliy sud raisi o'zini bir tadbirida mana juda muhokamalar ko'p bo'ldi bo'yicha o'sha yerda ham yetdi advokatlar уже faol bo'ldi. Advokat faol, tergov endi bu joyda tergovchi ham faol bo'lish kerak. Tergovchi orqada qolib ketish kerak emas. Tergov organi orqada qolish kerak emas. Lekin eng o'sha masalaning eng muhim joyi bu tergov bo'limi. Agar bu yerda advokat 2-3 to'r qadam oldin ketib qoladigan bo'lsa, sudyalarni ham dunyo qarashi 2-3 qadam oldin ketib qoladigan bo'lsa, tergov organi sal orqada qolib ketadigan bo'lsa, balans yo'qoladi. Boyagi haqiqatni, oydinlik kiritish haqiqatni aniqlashda pastki pog'onaga tushib qoladi. Shuning uchun ham bitta maqola aytamanki, kreslo xodimni bezash kerak emas. Xodim kreslani bezash kerak. Ya'ni hozirgi kunning talabi haqiqiy o'z kasbiga mos bo'lgan, xos bo'lgan tajribali mutaxassis o'tirishi kerak. Endi mana hozirgina biz ko'rsatuv boshida bitta narsani aytdik, 3 xil yo'nalish ketib qoldi. Masalan, milliy xavfsizlik, davlat xavfsizlik xizmatida ham akademiya bor, tergov yo'nalishi bor, o'qitadi o'tdi. Ichki ishlar vazirligida ham tergov akademiyasi, akademiya bor, tergov yo'nalishi bor, o'tdi ham o'qitadi. Mana o'zimizni yuridik institutda ham shu borada yuristlar tayyorlanadi. Endi ular kimdir prokuraturaga, masalan, xavfsizlikdan chiqadi, o'zini sohasiga tergovchi bo'lib ketadi. Ichki ishlardan chiqadi, o'zini sohasida tergovchi bo'lib ketadi. Lekin sodir qilinayotgan jinoyat bir xil, lekin 3ta organda 3ta talqin. Ya'ni dunyo bu aytadiki, bu mamlaka bo'ladi, o'zinikini. To'g'ri? Aytamiz, bu nima qildi? Anta bu bunaqa tergov harakati o'tkazsang, bunga bunaqa baho bersang, xavfsizlik bunaqa baho bersa, militsiya bunaqa baho bersa, prokuratura, sodir qilinayotgan jinoyat bitta bo'lsa, ayblanayotgan shaxs bitta bo'ladigan bo'lsa, qana qilib har xil baho berish mumkin? Degan savol bizda mana praktikada ishlayotgan advokatlarda doim shu savol turardi. Mana endi hozir akademiyani tashkil qilinishi yagona bo'ladi, yagona. Davlat xavfsizligidan ham tergov olinadi, akademiyaga beriladi, ichki ishlardan ham tergov olinadi, akademiyaga beriladi va yagona tergov xodimlari tayyorlanadi. Mana endi biz praktikaga ular bilan yuzma-yuz kelganda yagona fikrlash bo'ladi. Bunisi bunaqa, bunisi bunaqa emas, faqat bir taraflama yo'nalish bo'ladi. Mana shu joyi ham boyaga aytgandek, jinoyatni fosh qilishda, tergov harakatlarini to'g'ri olib borishda eng muhim rol o'ynaydigan farmon, hozirgi kun talabiga javob beradigan farmon bo'ldi. Demak, tergov olinmaydi, o'qitish tizimi tergovchilarni o'qitish tizimi yagona bo'ladi. Mana bu ham to'g'ri, juda ham aniq. Bizga bitta gap aytib qo'yishimiz kerak. Tergovchi, mana bizni tergovchilar ham ko'rib turibdi-da. Albatta. Tergovchi bir kasb. Siz bilib qo'yishingiz kerak. Eng murakkab. Eng murakkab kasb, lekin bu kasbni tayyorlaydigan maktab yo'q edi. Ya. Yuridik universitetda ham tergovchini tayyorlanmas edi. Akademiyada ham, boshqa oliy ta'lim muassasalarida ham tergovchi kasbi tayyorlanmagan. Ana endi insonni taqdirini hal qiladigan soha vakilidir. Ana endi huquqni muhofaza qilish akademiyasi huzurida tergovchilarni, surishtiruvchilarni tayyorlaydigan bazaviy tayyorlash
tizimi yo'lga qo'yildi. E'tibor bering, bazaviy tayyorlash 3 yil davomida tergov faoliyatida o'qiydi endi talaba. Bakalavr bo'lib kiradi. Bakalavr bo'lib kiradi. Bakalavr 3 yil davomida amaliyotga yo'naltirilgan holatda u faqat tergov faoliyati bo'yicha mutaxassis bo'lib chiqadi. Endi qarang. Farqi nimada akademiyani hozirgi akademiyani oldingisidan dediniz. Mana oldingi akademiyada bosh prokuror akademiyasida aynan tergov faoliyati bilan bog'liq bo'lgan maxsus kafzarlar bo'lmagan. Mana endi hozir farmonga ilova qilingan o'sha huquqni muzokara qilish akademiyasini tuzilmasini ko'taring. 13 ta kafedra bor. 2 barobar ko'paydi va eng asosiylari aynan shu tergovchilar faoliyatiga aloqador bo'lgan maxsus kafedralar tashkil etildi. Endi bu kafedralarga, maxsus kafedralarga ichki ishlardan, davlat xavfsizlik xizmatidan yoki o'sha boshqana qo'mitasidan mutaxassislarni shu soha bo'yicha eng yetuk mutaxassislarni 30% dan kam bo'lmagan holatda akademiyaga darsga o'qitishga jarayonga jalb etiladi. Ya'ni faoliyat boshlanadi. Faoliyat boshlanadi. Endi yana bir holat faqat tergov faoliyati bilan bog'liq kafedralar emas. E'tibor beringlar, hali biror oliy ta'lim muassasasida, yuridik oliy ta'lim muassasasida yoki ilmiy tadqiqot muassasasida yo'q bir muhim kafedra tashkil qilindi. Xalqaro huquq va inson huquqlarini himoya qilish kafedrasi. Ya'ni bir vaqt o'zida tergovchilar malakasini oshirish bilan birgalikda u inson huquqlarini xalqaro huquq doirasida demak chuqur o'rganish masalasi ham bu yerda farmonda alohida ko'tarilyapti. Marhamat. Men bitta narsa meni hayron qoldirdi. Uzr endi boshlovchi sifatida. Shu paytgacha endi men tergov degan eng murakkab jarayon sudya to'g'rimi, hurmatli sudya? Prokuratura endi tergovchi oylab shu bilan shug'ullanadi. Endi aynan shu sohada menimcha 10 yil shu sohada alohida bir tizim, yagona tizim mavjud emasligi dediniz, bu farmonda ahamiyati ham shunda bo'lsa kerakda. Shu bo'lishi shart endi. Marhamat. Ozgina oydinlik kiritib ketadigan joyimiz bor edi. Marhamat, marhamat. Ichki ishlar vazirligi akademiyasida tergov faoliyati yo'nalishi bo'yicha mutaxassislik bo'yicha tayyorgarlik o'qitilardi. Faqat bu tayyorgarlik ichki ishlar vazirligi akademiyasini o'zida edi. Ya'ni ichki ishlar tizimida edi. Va bu faoliyat yo'nalishi bo'yicha ichki ishlar organlari uchun surishtiruvchi tergovchi lavozimlariga xodimlarni tayyorlab, 3 yillik o'quv dasturi asosida tayyorlab o'qitilardi. O'zimiz ham 2008-yilda ichki ishlar vazirligi tergov ichki ishlar vazirligi akademiyasining tergov faoliyat kafedrasi fakulteti bo'yicha faoliyat bo'yicha bitirganmiz. Diplomimizga ham xuddi shunaqa yozilgan, tergov faoliyat mutaxassisligi bo'yicha. Prosta oydinlik kiritmoqchi bo'lgan masalamiz nimadan iborat? Oydinlik kiritmoqchi bo'lgan masalamiz kelgusida mana bu farmondan keyin tergov faoliyati mutaxassislarini faqat ichki ishlar organlari uchun emas, tergov faoliyati bilan shug'ullanishi nazarda qonunchilikda nazarda turgan idoralarimiz, boya sanab o'tganimiz davlat xavfsizlik xizmati, prokuratura, ichki ishlar organlaridagi tergovchilar uchun malakali kadrlarni tayyorlash umumlashgan va bazaviy bilim berishga mo'ljallangan ixtisoslashgan oliy ta'lim muassasasini nazarda tutiladi. Farmonni yana bir e'tiborga olish kerak bo'lgan jihatlardan bittasi shundan iboratki, akademiya tergov faoliyati yo'nalishi bo'yicha bitirgan bakalavr, kunduzgi ta'lim bitirgan 3 yillik o'qish asosida tashkil etilishi va bitirgandan keyin ularga mutaxassislik yo'nalishi bo'yicha kamida 3 yil ishlab berish vazifasi majburiyati yuklanadi. Buning bilan biz nimaga erishamiz? Bitta uzr, nega aynan 4 yil, 5 yil emas, 3 yil? Bu ham oliy ma'lumot sifatida ketadi, shuni ham bir savollar kelyapti-da, qanaqa qilib kirsak bo'ladi degan. 3 yil belgilanganligining asosiy sababi birinchi navbatdan o'zi o'qish faoliyati 3 yildan iborat. 3 yil davomida bakalavr kunduzgi ta'lim yo'nalishi 3 yil faoliyatda o'qiladi. Endi agar nimasi to'ldirib ishtirokchilarimizni to'ldirishlari mumkin, fikrimizni prosta aytmoqchi bo'lgan masalamiz nimadan iborat? Marhamat. 3 yil davomida u birinchi navbatda asosiy e'tibor kadrlar qo'nimsizligini oldini olish. Faoliyat, tergov faoliyati yo'nalishi bo'yicha bitirdi. Ichki ishlar organlarida keng qamrovli sohalari bor, soha yo'nalishlari bor. Kadrlar qo'nimsizligini oldini olish maqsadida tergov faoliyatida aynan 3 yil ishlagandan keyin yetuk mutaxassis sifatida o'zini shakllantirish, tajribasini oshirish va undan keyingina boshqa sohaga o'tish masalasi. Yo'q, men 3 yil o'qish muddatini so'ragan edim. Shuncha qilmoqchi edim, ruxsat bersangiz. Nega 4 yil, 5 yil emas degan ma'noda. Marhamat, marhamat. Ayollarimizga so'z beraylik. Ichki ishlar vazirligi huzurida akademik litseylar ham tashkil etilgan. Hozirgi paytda akademiyaga qabul qilinadigan
kursantlarımız ungacha akademik liseyni bitirib keladi. Ular ham u yerda 2 yil o'qib kelib, keyin bu yerda mutaxassislik davom ettiradi. Ularda tayyorlov bosqichi borligi uchun keyinchalik akademiyada mutaxassislik davom ettiradi. Demak, o'sha akademik liseylarda tergovchilikka yo'naltiriladimi? Umumiy huquq muhofaza qilish yo'nalishlari bo'yicha ularga ta'lim beriladi. Keyinchalik akademiyaga kirganda fakultetni tanlab, xohlaganiga kirib o'qish imkoniyatiga ega bo'ladi. Shuning uchun bu yo'q 2 yilga, bu yo'q 3 yilga qilib belgilangan. Farmonimizni qabul qilinishi natijasida asosiy boyisini aytib o'tganimizdek, birinchi navbatda tergov faoliyatida kasb deb aytdilar, mana haqiqatan ham tergovchilik bu kasb juda ham qiyin, murakkab kasb. Jinoyat ishlari doirasida to'planadigan dalillar manbasi, ashyoviy dalil yoki dalillar manbasi aynan dastlabki tergov, ya'ni ishni sudga qadar yurish bosqichida to'planadi. Ana shuning ustiga qurilgan dalillar bazasi asosida jinoyat ishini biz tamomlab, uni shaxsni aybdor yoki aybsizlik masalasiga baho beramiz. Va shundan keyingina ayblov xulosasini tugatgan holatda keyingi bosqich, ya'ni sud bosqichiga jinoyatchini oshiramiz. Mana bu juda ko'p bosqichni talab bosqichi bosib o'tadi va juda ko'p murakkabliklarga ega. Buni natijasida farmon qabul qilinib, yagona tergov faoliyati bo'yicha o'qituvchi oliy ta'lim muassasasi tashkil etilishi natijasida boya aytib o'tganimizdek, ichki ishlar organida ham, davlat xavfsizlik xizmati organida ham va prokuratura organlarida ham tergov faoliyati bo'yicha mutaxassis yo'nalishida bitiruvchi xodimlarni yetishishiga sabab bo'ladi. Va bitta yana aytib o'tib ketadigan bitta qisqacha joyi bor edi. Ichki ishlar organlari misolida boshqa oliy ta'lim muassasalarini bitirib kelib, ichki ishlar organlari tergov bo'limalariga ishga qabul qilinadigan xodimlar unvon, maxsus unvon olish masalasida ozgina bir qaysidir ma'no to'siqqa duch kelishardi. Ichki ishlar vazirligi akademiyasini o'qish jarayoni ham xizmat faoliyati davomiga kirganligi sababli o'qish bitirgandan keyin maxsus leytenant maxsus unvon beriladi xodimlarga va tergovchi sifatida ish faoliyatini boshlagan xodim leytenant lavozimida o'z faoliyatini boshlaydi. Lekin misol uchun yuridik oliy ta'lim muassasalarimizni bitirib kelib, lekin tergov faoliyatida ishlamoqchi bo'lganlarda bo'ladigan to'siq shunday boradiki, u fuqarolik o'quv bilim yurtini bitirib kelganligi sababli 1 yil muddat davomida u o'sha leytenant maxsus unvonni olmasdi va 1 yildan keyin olishi to'g'ri keladi. Mana endi endilikda farmon bilan shu narsa nazarda tutildiki, shu ta'lim muassasasini akademiyani bitirganidan keyin tergovchi sifatida u qaysi tergov organiga, ichkilargami, davlat xavfsizligigami yoki prokuraturaga tayinlanadimi? Bir xil o'sha lavozimga yoki nimaga tayinlanadi. Prokuraturada ham xuddi shunaqa holat edi. Ya'ni prokuraturada o'sha ishga joylashtirib o'tganda yosh xodim, ular aytgandek, boyagi 1 yillik stajirovka deydi. Stajirovkani o'tib bo'lgandan keyin o'sha zvaniya olish masalasi qo'yiladi. Lekin buni hozirgi farmonni afzalligi, akademiyani afzalligi u o'tib bitirgandan keyin hozir ichki ishlar to'g'risida gapirdi. Bu yoq prokuraturada ham aynan lavozimga tayinlanadi. Endi uje stajyor emas. 1 yil yurmaydi. Yurmaydi. Stajyor emas. Endi ofitser sifatida o'sha zvaniyasi bilan boradi, dolzhinskga tayinlanadi. Mana afzallik tarafi. Yana bitta afzallik tarafi, hozir magistratura to'g'risida gapiradigan bo'lsak, mana xodim yoki tergovchi o'sha magistraturani bitiribdi. Mana 3 yillik to'g'risida gap ketganda, o'tdi faqat 3 yil bakalavr. Magistr ham bor. Eng afzal tarafi ishlab turgan odamni, o'sha xodimni ish haqi joyi saqlanadi. Undan keyin agar muvaffaqiyatli bitiradigan bo'lsa, egallab turgan lavozimida yuqori lavozimga tayinlanish majburiyat yuklatiladi. Rag'bat bo'ladi. Mana ham bu ham rag'bat. Endi har doim bizning sohada yoki umuman tergov sohasida o'sha rag'bat birinchi o'rinda turadi. U akademiyani muvaffaqiyatli bitirishga birinchidan harakat qiladi. Yaxshi xodim bo'lishga harakat qiladi. Nimaki, uje akademiyani yaxshi bitirgandan keyin magistraturani. Unga tayin yuqori lavozim. Marhamat, marhamat. Ya'ni tergov organlari 3 tashkilotda, ya'ni tergov organida, davlat xavfsizlik xizmati, ichki ishlar, prokuraturada bu jinoyat protsessual kodeksi bilan tartibga solingan albatta, lekin 3 xil yondashuv deganini, ya'ni jinoyat protsessual kodeksida yana shunday bir qoida borki, har bir tashkilot tergov tashkilotini vazifasiga qarab o'sha jinoyatlarni tergov qilish sohalari belgilangan. Lekin qanday tergov olib borilishidan qat'iy nazar, qonun bitta, ya'ni qonunni ustuvorligini ta'minlash, aniq va bir xilda ta'minlash prokurorga yuklatilgan va tergov ustidan nazorat shu jumladan prokuror tomonidan amalga oshiriladi. Ya'ni qanday tartibga amalga oshirilmasin, lekin prokuror o'z munosabatini, obyektiv munosabatini bildiradi.
Bundan tashqari kasb deb etildi ustozlar tomonidan tergovchi kasb. Faqatda men tergovchini ramziy ma'noda bir doktorant, doktor nauk sifatiga tenglashtiraman. Kasbdan ham muhimroq. Sababiki u o'ziga nisbatan talabchan, intellektual salohiyatli, tashabbuskor bo'ladi va o'ylab ko'ring o'zingiz. Bitta jinoyat ishi doirasida u turli tashkilotlarga murojaat qiladi, turli ma'lumotlarni yig'adi. Bugungi kundagi islohotlar natijasida mana kiber jinoyatchiliklar kelib chiqdi. U o'zini ustida ishlaydi. Topqirligi bor, fikrlaydi, fantaziyasini ishga soladi-da bit bir varoq qo'zg'atish qarori bilan demak ishni boshlab shuni tom-tom jinoyat ishiga aylantiradi va ayblov xulosasi bilan sudga jo'natadi. Ya'ni tergovchi mazkur jarayonda butun bir boshli jinoyatni fosh etish, jinoyatni ochish, jabrlanuvchilarning huquqlarini himoya qilish, yetkazilgan zararni qoplashdek choralarni amalga oshiradi. Mana bitta farmon bilan eng bir qiziqarli tomoni shundaki, yurtboshimiz mana boya efir boshida aytib o'tdingiz, ya'ni yurtboshimiz o'sha qorlarni yerda yotishi munosabati bilan insonga sog'lig'iga zarar yetkaziladi deb turib profilaktika ma'nosida shularni oldini olish choralarini ko'rilsin deydi. Mana farmonimizda ham xuddi shuni amaliy jihati yoritilganki, tergovchilar bugungi kunga qadar jinoyatlarni oldini olish, profilaktika qilish choralari, demak, turli xil farmon, qarorlar bilan barcha davlat tashkilotlariga yuklatilgan edi. Lekin bevosita jinoyatlarni tergov qilish, jinoyatlarni fosh etish instituti bo'lgan tergov institutiga bu vazifalarni yuklatish yoki bo'lmasa bu vazifalarni amalga oshirish tartibi belgilanmagan edi. Mana mazkur farmon bilan jinoyatlar sodir etilishining sabab va shart-sharoitlarini aniqlash, ularni bartaraf etish, o'zi nima sababdan kelib chiqdi jinoyat, nima sababdan shart-sharoit imkon berdi, mana shu jihatlarga alohida e'tibor berib, kelgusida yana bitta vazifasi bor tergovchining. Kelgusida bunday holatlarga yo'l qo'ymaslik, bunday jinoyatlarni oldini olish vazifasi ham yuklatilgan. Shu jihatdan farmon muhim hisoblanadi. Mana hozir o'sha jinoyatlarni kelib chiqishini oldini olish bo'yicha o'sha taqdimnoma deyiladi. Oxirgi paytda e'tibor beradigan bo'lsak, tergov organ tomonidan o'sha taqdimnoma berish yuzaki bo'lib ketgan. Taqdimnoma berish kerak. Berish kerak. Yozayotgan taqdimnomamda ko'rsangiz, aslida u taqdimnoma o'zi taqdimnomaga arziydimi yo'qmi? Mana hozirgi kunda boyagenda yana 3 ta yo'nalishga to'xtaymiz, har xil bo'lib ketishi. Nimaga? Bu faqatgina tergovchining o'zida emas, yo'nalishi ham. Ta'lim beruvchi ham 3 xil edi. Ya'ni akademiya o'zining yo'nalishida ta'lim berardi, Davlat xavfsizlik akademiyasi o'zining yo'nalishida, bu yoq o'zin. Ana endi hozirgi aytgandek 30% hamma turli idoralardan o'sha mutaxassislarni olinishi ham boyagi ta'lim berishni birlashtiradi. Bitta yo'nalish bo'ladi. Mana 3 ta yo'nalish birlashib turib, bitta yo'nalishga aylanadi. Ana muhim joyi o'shanda. Xo'p, bitta savol berib ketsam, marhamat, buni ham gapirsin, xafa bo'lishyapti. Marhamat. Professional tergovchi sifatida hozir fikrim bildirib o'taman. Bilamizki, bu farmonda eng asosiy muhim jihati nimadan iborat? Hozir bu farmon bilan yosh tergovchi, surishtiruvchi tergovchilarni kasbga qayta tayyorlash, birlamchi, ikki kasbga tayyorlash va malaka oshirish tizimi joriy etilyapti. Bu kurslar o'qish tashkil etilyapti. Oldinlari biz tergovchi sifatida mana o'zim ham Ichki ishlar vazirligi akademiyasining tergov faoliyatini tamomlaganman. Shu tergovchi bo'lib kelganimizda bizga murabbiy sifatida 1 yilga Ichki ishlar vazirligining buyrug'i bilan murabbiy biriktirilardi, malakali tergovchi. Bu prokuraturada ham, davlat xavfsizligida ham bir xil tizim joriy etiladi. 1 yil davomida o'sha tergovchini ustida murabbiy uni tergovga tayyorlaydi, boshqa qiladi. Bu endi bu farmon bilan bizda mana shu mas'uliyatni ham bir tomondan oldi, ishimizni yangi mexanizmi, yangicha yondashuv olib kelyapti. Qanday ichki ishlar vazirligi misol uchun bitta xodimni tergovchi sifatida qabul qiladigan bo'lsak, buni 6 oy ichida mazkur tashkil etilayotgan akademiyaga jo'natiladi. Bu akademiya maxsus kurslarda o'qitilib, tayyor tergovchi sifatida bizga qaytarib beriladi va bu teng biz bilan teng faoliyat olib boradigan tergovchi sifatida ishini faoliyatini davom ettiradi. Xuddi shunday biz o'zimiz tergovchi bo'lib faoliyat olib borsak-da, hozirda yangiliklarni o'sha vaqtida yetkazib olish, qabul qilinayotgan islohotlarni doimiy ravishda shu islohotlar bilib borish uchun
malaka oshirish tashkil etilmoqda. Bu malaka oshirish institutida ham 3 yilda bir marta tergovchilar borib, qaytadan malaka oshirish tizimi joriy etildi. Bu farmonning asosiy jihatlaridan biridir. Xo'p, sizga bitta savolim tergovchi sifatida qarang. Nima deyilgan? Endi mana hayotda ijtimoiy tarmoqlar bor. Xo'p. Ahyon-ahyonda tergovda anaqa shaxsga nisbatan qiynoqmi, to'g'rimi? Qiynoqqa solish, shunaqa holatlari haqida ham ko'rib turibmiz. Bu endi mana shu farmondan keyin huquq insonlarni huquq va erkinliklariga, ya'ni ta'lim oluvchilarda inson huquq va erkinliklariga so'zsiz rioya qilish madaniyati bilan uyg'unlashgan yuksak ma'naviy, psixologik, tahliliy va kasbiy jinoyatlarni tergov qilish sohasidagi mutaxassislari chuqurlashtirilgan maqsadli bazada tayyorlash. Endi ya'ni hech qachon bir joyga borib odam nima deydi, undan yumshoq qilib aytganda aziyat chiqib ketmaslik kerakda. Tushunarli. Qonunmi? Uni ipidan ignasiga isbotlash kerak, uni qiynoqqa solish holatlari bo'ldi-ku yo bo'lgan yo'q. Bir narsaga e'tibor bilan qaratishingizni xohlayman. Mana shularni marhabat bo'laman. Ya shu savolga mana mana savolingizga javob bermoqchiman. Qiynoq masalalariga to'xtaladigan bo'lsak, Ichki ishlar vazirligi tergovchi surishtiruvchilar tomonidan e'tibor qaratinglar, oxirgi 6 yil ichida bironta qiynoqqa solish holatlari bo'lmagan. Bu aynan tergovchi surishtiruvchilar tomonidan e'tibor qilinglar, jinoyatlarni tergov qilish sohasida. Tergov qadar tekshiruv yoki boshqa sohalarda emas, aynan jinoyatlar tergov. Endi bu farmonda nima nazarda turgan? Birinchi o'qishga qabul qilishdagi asosiy mezonlardan bittasi maxsus psixologik tayyorlovdan o'tish kerak. Psixologik tayyorlovdan o'tsa, o'sha insonni psixologik emotsional holati, ya'ni uni qanaqadir ta'ziqqa o'tkazishga yoki boshqa narsaga moyil emasligi bormi, yo'qmi, o'sha narsadan o'tadigan bo'lsa, testdan o'tadigan bo'lsa, og'zaki so'rovdan o'tadigan bo'lsa, marhamat qilsin, mana shu institutda o'qishi mumkin akademiyamizda. Lekin agar bu o'sha psixologik sinovlardan o'ta olmaydigan bo'lsa, bu kelgusida tergov faoliyatida faoliyatini olib borishga noloyiq deb hisoblanadi. Katta rahmat, marhamat. Demak, eng muhim bu yerda hech qanaqa tasodifiy odamlarni qiynaydigan holatlarga yo'l qo'yilishi endi bundan buyoq so'zsiz bartaraf etiladi. Endi balkim ichki ishlarda shunaqa holatlar bo'layapti-ku, endi biz bunga baribir izoh berib o'tishimiz ba'zi holatlarda. Endi har xil odamlar bor. Marhamat, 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 marhamat. Bu farmonning chiqishiga asosiy sababi 14 noyabrdagi yurtboshimiz o'tkazgan selektorlarida aynan tergovchilarning saviyasi pastligi, ayrim tergovchilarning tajribasizligini orqasida adolatsiz qarorlar chiqayotganligi, aynan dalillar yo'q joyda dalil qilib shu soxta qilib chiqarayotganligini orqasida adolatsiz qarorlar chiqayotganligini tanqidi bo'ldi. Va mana hozir siz shu narsani qarang, yozib qo'yibdi. Quyidagi akademiya faoliyati asosiy yo'nalishlari etib inson huquq va erkinliklariga so'zsiz rioya qilish madaniyatiga yana bir narsa kiradi, konstitutsiyaga rioya qilish. Konstitutsiya bosh qomusimiz. Ya'ni konstitutsiyada inson huquqlari ko'rsatilgan. Har bir tergovchi avvalambor tergov qilayotgan odamini inson omilini o'rganish kerak. Faqatgina mana o'g'irlik qildimi 169 bilan jazo berish kerak. Bosqinchilik qildimi shu bilan? Yo'q. Nima uchun shu jinoyatni sodir etdi? Shuni sababini o'rganish kerak. Shu o'tirgan odamni avvalambor shaxsini o'rgansin, jabrlanuvchini ham, kerak bo'lsa sudlanuvchini ham yaxshilab o'rganib, jinoyat sababini o'rganib. Qutuz aka, mana misol uchun praktikamda shunaqa narsa bo'ldi, bir ayol erining orqasidan siriyaga chiqqan, umuman misol uchun o'qimagan, dini anaqasi yo'q, ilmi yo'q, boshqa yo'q, bolalari bilan farzandlari bilan chiqqan joyda tergovchi 244 primikka 2 B bandini qo'yibotdi, yosh bolalarni jalb qilgan. O'zini farzandlarini olib chiqib ketyapti, misol uchun o'zini 3 farzandini olib chiqib ketyapti. Itam o'zini bolalariga qaraydi, misol uchun qo'pol qilib aytganda. Lekin shu yerda tergovchi shu omilni ham hisobini olish kerak edi. Yana bittasi o'g'irlik qilyapti, shunaqa narsa bo'lgan, och qolgani uchun o'g'irlik qilgan. Xuddi shunday, o'g'irlik qilgan, och qolgani uchun. Xo'p, endi yo'q, men aytmoqchimanki, har bir narsani inson omilini o'rganish kerak. To'g'ri. Endi siz 14-noyabrda sudlanuvchini, ayblanuvchini haq huquqlarini buzish kerak emas. Xo'p, endi 14-noyabrda esladilar, bu bekorga emas. Bunaqa holatlar ham borda endi buni. Advokat o'sha 14-noyabr kuni buni farmonni
yuzaga kelishini ham ahamiyati bor-da. Hozirga ham bitta fikrim bor-da shu masalada. Odil sudlovni ta'minlash borasida ustuvor vazifalar muhokamasi yuzasidan yig'ilish o'tkazildi. Unda so'nggi 6 yilda nohaq ayblangan 4000 kishiga oqlov hukmi chiqarilgan. To'g'rimi yoki noto'g'rimi? 4000 kishi bu kammi? Shu endi qandaydir sifatsiz bo'lganda demak, to'g'rimi? Xo'p, 26 mingdan ziyod shaxs sud zalidan ozod qilingan. 47 ming fuqaroga nisbatan tergovda qo'yilgan moddalar ayblovdan chiqarilgan. Bularning barchasi tergovda yo'l qo'yilgan kamchiliklar natijasi hisoblanadi. Mana shuning uchun mana bu fakt, bu yig'ilishda aytilgan, tamom. Ana endi shular yo'q bo'lish kerak. Sizga mana bitta inkor qilib bo'lmaydigan narsada 1 minut. Farmonda to'g'ri e'tirof etdingiz. Mana hozir sonlarini hozir e'tirof etdingiz. Avvalo har bir davlat yo'q, menimcha sizdan bularning xabarlaring bor. A yo'q bo'lsa to'g'rilab ketdi. Yo'q, o'sha farmonda ko'rsatilgan holatlar haqiqatda amalda bor. Bu isbot talab qilmaydigan haqiqat, lekin bitta holatni aytish kerak. Aynan shu farmonda ko'rsatilgan holatlar kelgusida ro'y bermasligi uchun, ularni oldini olish uchun mana shunday malakali tergov xodimlariga erishilsa, demak, shu siz aytib o'tayotgan raqamlarga barham beriladi yoki ular keskin soni kamayadi. Endi har bir davlat o'z oldiga haqiqiy fuqarolarning huquq va erkinliklarini ta'minlashni maqsad qila olar ekan, adil sudlovsiz buni amalga oshirishda hech qanday imkoniyati yo'q. Endi xalqimizda, dono xalqimizda bir masala borki, har bir ish boshidan bosh to'g'ri boshlanishi kerak. To'g'ri. Demak, modomiki inson huquqlari kafolatlanar ekan davlat tomonidan, qonunlarning gultoji bo'lgan konstitutsiyamizda shu narsa e'tirof etilgan, demak, har bir shaxs jinoyat sodir etilganlikda gumon qilinishidan boshlab surishtiruv va tergov organlarida uni huquq va majburiyatlari to'la tiklanish kerak. Bu tiklanishni amalga oshirish uchun, demak, uni huquqni qo'llaydigan tergovchilar, demak, malakali kadrlar bo'lish kerak. Mani nazarimda, mana hozir biz mana shu keng ommaga e'tiborga yetkazmoqchi bo'lgan farmonimizdan ko'zlangan asosiy maqsadlardan asosiysi ham aynan shu. Demak, malakali tergovchilarni yetishtirib chiqarish hisobidan u adil sudlovga ko'maklashish va shu orqali adil sudlovda amalga oshirib inson huquqlarini ta'minlab berish. Endi bitta narsa, Maqsud aka, bitta narsani aytib o'tib ketay, men boshlovchi sifatida men keltirgan raqamlar shuni o'zi sud huquq tizimida amalga oshirilayotgan islohotlarni naqadar katta raqamlarda bo'ladi bu inqilobiy desak ham bo'ladi. Bir necha ming kishilarni sud zalidan 29 ming kishini bu nima dedingiz mahalla raisi? Bu juda katta raqamlar. Lekin bunda to'xtab qolmaslik haqida. Umuman bunaqa holat bo'lmasi kerak-da. Siz hozir bor yo'g'i keltirgan sifralar bu faqatgina sudlangan, ayblangan shaxslar. Agar biz faraz qilaylik, uni nechta farzandi bor, nechta oilasi bor, uni orqasida agar nechta jabr ko'rganini ko'radigan bo'lsak, bu sifra 3tadan 4tadan undan ham baland bo'lib ketadi. Endi bitta joyi. Qiynoq masalasini aytamiz. Farmonga qaytaylik. Farmonga qaytamiz, qiynoq masalasida. Farmonga. Qiynoq masalasida. Masalan, kim qiynaydi? Malakasi bo'lmagan. To'g'ri. O'zini kasbini egasi bo'lmagan odam qiynaydi. Nimaki uni qiynashdan tashqari fosh qilish boshqa iloji yo'q qo'lidan kelmagandan keyin. To'g'ri. Ana endi shu joyiga biz doim qiynoq deganda urushi, so'kishi, haqorat qilishi yoki bir g'ayriqonuniy harakatlarni tushunamiz. Ruhiy ta'zim. Lekin bitta narsa esdan chiqib qoladi har doim ham. Ruhiy ta'zim o'tkazish. Aldov ishlar. Lekin ruhiy ta'zim o'tkazish bo'yicha bu narsa doimiy ravishda sudlar ham nazardan chetda qolib ketadi. Endi oliy sud bilan qarori bor, bungacha doim yetadi. Agar ruhiy ta'zim ko'rsatdimi, boshqa qildimi, u bo'yicha olingan dalillar nomaqbul deb topiladi. Himoya huquqini buzilish bilan bog'liq. Oddiy bir holat, masalan, u o'zi xohlagan advokatni jalb qildi. Oddiy advokat o'zi xohlagan advokat uni himoya qila olmayapti. Sabab tergovchini harakati bilan o'zi xohlagan advokatdan voz kechirish usullari bor. A bu ham qiynoq emasmi? Bu ham huquqini buzish emasmi? Shu yo'l bilan ayb e'lon qilish bu ham qiynoq emasmi? Mana biz faqatgina
jarohatga boshqa yo'q. Bo'ldi. Endi shunga akademiya vakili javob bersin. Mana bu farmonda belgilangan bo'yicha iltimos. Farmonni qabul qilishiga asos bo'lgan narsalardan yana bitta masalasi deb aytaman. Bu hozirgi kundagi tergovchilarimizning bilim saviyasini yanada takomillashtirish asosiy maqsad bo'lganda. Chunki hozirgi kunda shunaqangi yosh tergovchilar bu 6 oy oldingi masalalar yosh tergovchilarimizda shunaqangi holatlari borki, Rossiya qonunchiligidagi Rossiya qonunlarini qo'llab turib, O'zbekiston Respublikasida javobgarlikka tortgan holatlari ham bor. Endi bu holatlarni hozir bundoqqina ko'tarib kelinadigan bo'lsak, birinchi navbatda o'sha tergovchilarimizni o'zini malakali mutaxassis qilib tayyorlash maqsadida bu farmon qabul qilinyapti. Chunki bu masala tergovchini ham, advokatni ham, prokurorni ham ishi birinchi maqsadda qonun amaliyotini to'g'ri qo'llash. Lekin qonun amaliyotini to'g'ri qo'llashni birinchi o'rinda shu tergovchini o'ziga ongli ravishda singdirishimiz kerak deb o'ylayman. Chunki hozir bu prezidentimiz farmonlariga ham e'tibor qaratadigan bo'lsak, birinchi mavzu boshlanishi bitta inson qadri uchun deb boshlanyapti. To'g'ri. Ya'ni qanday qilib inson qadriga bu inson qadri bo'lgandan keyin bu birinchi navbatda shu inson qadrini haqiqatda tergovchini o'zi his qilish kerak. Shu inson qadriga mana o'zi hamkasbimiz aytib o'tgandek psixologik holatdan ta'sir qilmasdan turib, haqiqatni ro'yobga chiqarishga to'g'ri yondashuv kerakdi. Chunki bu aldov yo'li bilan, boshqa yo'l bilan bu jinoyat materiallarini hozir tergov qilib turib, ya'ni jinoyat protsessual qonun hujjatlarimiz bitta. Uni tergovchi ham, prokuror ham, sud ham bitta ko'z bilan o'qiydi. Lekin shunaqangi holatlar hozirgi kunda juda ham ko'payib ketgan ediki, ya'ni qonunni bir xil holatlarda shunaqa ko'ramizki, bu qonun manman degan holatlar ham juda ham ko'p bo'lgan. Ya'ni qonunda ko'rsatilgan talab emas, bu man hal qilaman degan holatlar ko'payib ketganligi sababli malakali kadr yetishtirish hozirgi kunda dabdala bo'lib qoldi. Katta rahmat. Endi siz ichki ishlar vazirligidan hozir savol kelibdi. Ichki ishlar vazirligida bu borada katta tajriba to'plangan akademiyada mana hozir endi sifatini oshirish degan gapni tagida katta ma'no borda. Agar bu odamlarni gapi masalan to'g'ri qabul qilishimiz kerak. Bular advokat, advokatlar doim o'zining fikrini bildiradi. Buni to'g'ri qabul qilish kerak. Yangi qanaqa mana metodikalar haqida farmonda gap ketyapti. Hammasini o'qib beraversam, menimcha to'g'ri kelmaydi. Maxsus ko'nikmalar, interfaol usullar, masofaviy ta'limlar borasida boyagi Maqsuddin aka aytganday emas, qilni qirq yoradigan haligi detektivlar bo'ladi-yu tergovchilar. Sekin gapirib o'zi gapib, endi chet ellarda ham ko'ramiz-ku, Sherlok Holmes endi mayli xususiy. Mana shu farmonda shunaqa tergovchilar bo'lsinki, ular o'zini ilmi bilan, salohiyati bilan, haqiqatan aybdor odam. Ha, aybli muqarrar, lekin hali anaqalar ham qochib ketmasin firibgar. Ha, yo'q. Ana shunda aybi bor odamni ayblasin. Haqiqatan, chunki aybsiz odamni ayblash mumkin. Bu ayolimizga bitta so'z. Hozir mana bu kishi so'z so'radi. Kimdagi bo'ldi, hozir so'z beramiz. Bo'ldi. Samarali o'qitishni yangicha tizimi deyilganda bu yerda Quduz aka. Ayni paytda Ichki ishlar vazirligi tizimida hali yuqorida aytib o'tildi, maxsus tergov faoliyati kafedralari yo'q, bu bo'yicha mutaxassislar tayyorlanmaydi. Yo'q, aksincha Ichki ishlar vazirligi akademiyasida aynan mutaxassislar ekspert kriminalistika tergov faoliyati huquqbuzarlik profilaktika inspektori jinoyatchilikka qarshi kurash bo'yicha operativ xodimlar mutaxassis 7 ta yo'nalish bo'yicha mutaxassislar tayyorlanadi. Lekin fanlar doirasi har bitta kafedrani o'zining yo'nalishi o'ziniki bo'yicha tanlab chiqaradi. Ana endi hozirgi yangi akademiyani oldingisidan farqli, ya'ni samaradorligini qayerda ko'rishimiz mumkin? Bu yerda tergov faoliyati yagona ustunlikka ega bo'lyapti, lekin tarkibida farmonda berib qo'yibdi boshqa kafedralarni, jinoyat huquqini, profilaktikani, jinoyatchilikka qarshi kurashishni surishtiruv tergov kafedrasini alohida qilib qo'yibdi. Tergov yo'nalishida tergov harakatlarini amalga oshirishda tergovchiga kerak bo'lishi kerak bo'lgan barcha bilimlar hammasi hozir kafedra sifatida bitta yo'nalishga xizmat qiladi. Xo'p, oldingilar har bitta yo'nalish o'ziga xizmat qilayotgan bo'lsa, bu yerda hammasi bitta yo'nalishga xizmat qiladi. Endi dasturan mana tubdan o'zgara, mana to'g'ri aytdingiz, demak, qabul qilishda o'sha ruhiy, psixologik holati u inson uchun kurashish kerakda, uni qo'liga endi juda katta vakolat beriladi aka. Bular aytgan gaplarga o'xshab
bir yosh bola yoki bir tajribasi yo'q. Endi konstitutsiyamiz yangi tahrirdalari juda ko'p miranda qoidalar kiritiladi. Buni hammasini asosi yaratiladi. Yangi, xolis, shubhasiz yangi bir metodikalar ham joriy qilinadimi? Yo, o'qish dasturi ham. Masalan, amaliyot bo'ladimi? Bizda endi ko'pincha ko'ramiz. Talabalar amaliyotda uzilib qolgan. Ichki ishlar vazirligi tizimida bu borada barcha o'quv fan dasturlari tergov yo'nalishiga barcha farmonda ham bu narsa 13-bandida ko'rsatib qo'yibdi. Barcha axborot resurs baza ichki ishlar vazirligi akademiyasidan olinsin. Bugungi kunda bu to'liq baza tariqasida shakllantirilgan, ishonch tariqasida o'sha baza o'sha yerdan olinishi kerakligi. Faqat yangilangan tarzda interfaol metodlar bilan amaliyot bilan xorij tajribasi bilan birgalikda o'tilishi ko'rsatildi. Demak, savollar kelib tushyapti, Maqsudjon aka. Biz tushunamiz. Nihoyatda bu dolzarb mavzu ko'p muammolar to'planib qolgan. Boya raqamlarni keltirdim-ku. U raqamlarni bilgan odam o'zi biladi. 40 ming, 27 ming, 30 ming uning orqasida inson hayot turibdi, lekin savollar kelyapti. Bitiruvchilardan boya aytdingiz, bu biz bitirsak qayerga boramiz, qanaqa o'qiymiz, dastur qanaqa bo'ladi, nimalar o'qitiladi, necha soat o'qitiladi? Yoshlar talpinib turibdi bizga. Kim bunga javob beradi? Marhamat, qabul qachon bo'ladi? Marhamat. Kim javob beradi? Marhamat. Mana boya gapirib o'tildi, haqiqatda innovatsion qanaqa innovatsion usullari bor. Aynan tergovchilarni o'qitish bo'yicha. Bu ham juda muhim. Farmon bilan zamonaviy kampus yaratilishi nazarda tutilgan. Mazkur kampusda zamonaviy axborot texnologiyalari xonalari, kiber laboratoriya xonalari, kiber poligonlar ham nazarda tutilgan. Bu esa o'z navbatida tergovchilarni zamonaviy ushbu texnologiyalar asosida o'qitishga imkoniyat yaratadi. Shu bilan birga ta'kidlab o'tish kerak, endi tergov sohasidan tashqari akademiya korrupsiyaga qarshi kurashish hamda jinoyatlardan jinoiy faoliyatdan olingan daromadlarga qarshi kurashish bo'yicha ham maxsus kurslar o'tkazilishi nazarda tutilmoqda. Xo'p, o'qishga kirish oddiy savol berdim, siz javob bera qoling, chunki bolalar qiziqib turishdi yoshlar. Juda qiziqarli savol. Bugungi kunda o'sha bitiruvchi, maktabni bitiruvchi va o'rta maxsus yo'nalishni bitiruvchilarimiz, demak, mana shu akademiyani akademiyaga qanday o'qishga kirsak bo'ladi va kimlar bilan kimlar bizani o'qitadi degan savol turibdi. Birinchi navbatda aytish kerakki, bakalavriat dasturi bo'yicha 3 yil qilib belgilangan. Va yana bir sababi zo'r jihati, yaxshi jihati magistraturada yana 1 yil o'qish vakolatiga ega bo'ladi. A kimlar topshiradi? O'zbekiston Respublikasi fuqarolari, shu jumladan bitirish diplomiga, ya'ni maktab sertifikatiga ega bo'lgan xohlovchilar o'sha akademiyaga topshirish huquqiga ega. Qachondan boshlab? Bu o'sha belgilangan oliy ta'lim muassasalariga belgilangan muddatdan boshlanadi. Barcha oliy ta'lim muassasalari qatori e'lon qilinadi. Endi ikkinchi muhim jihati shundan iboratki, kimlar bizani o'qitadi degan savolga endi akademiyada bevosita o'sha professor o'qituvchilardan tashqari tergov, surishtiruv, prokuratura, ichki ishlar, davlat xavfsizlik xizmatida yuqori tajribaga ega, bevosita amaliyot bilan to'qnash kelgan, yuqoridagi savollarimizga javob topgan, mukammal bo'lgan, demak, o'qituvchilarimiz, amaliyotni ko'rgan o'qituvchilarimiz bevosita dars o'tishga jalb qilingan. Bundan tashqari eng bir zo'r jihati, yaxshi jihati shundan iboratki, talabalarimiz va magistrantlarimiz nafaqat o'qish bilan band bo'lishadi, balki ularni 30% o'qish, ya'ni 576 soat yoki bo'lmasa 288 soat bo'ladimi, yoki bo'lmasa belgilangan dastur bo'yicha 30% o'qishi bevosita amaliyot bilan bog'lanadi. Ya'ni masalan, Toshkent shaharda joylashadigan bo'lsa, o'sha Toshkent shaharda tergov organlariga biriktiriladi har bitta talaba. Qoyil, ana bu zo'r hodisa sodir bo'lgan joyga birga chiqishadi. O'sha jarayonni kuzatishadi. Kuzatish barobarida qanday hodisa joyini ko'zdan kechirish bayonnomasi qanday tuziladi? Nimalarga e'tibor berish kerak? Tergov taktikasi nimalardan iborat? Tergov rejasini qanday tuzilishi kerak? So'rovda
qanday savollar bilan so'roq qilinish kerak yoki bo'lmasa tushuntirish xatlari bo'ladimi? Tintuv o'tkazilishi, ehtiyot choralarini qo'llanilishida bevosita talaba ishtirok etadi. Ya'ni bitirish arafasida mukammal tergovchi tajribaga ega tergovchi bo'lib diplomga ega bo'ladi. Ana shu jihat bilan yuqorida ustozimiz aytganidek farqli jihati shunda. Boshqa oliy yuridik ta'lim muassasalaridan farqli jihati amaliyot bilan chambarchas bog'liqligi va ikkinchi jihati amaliyotni ko'rgan o'qituvchilar tomonidan dars berilish. Mana shu muhim jihat hisoblanadi. Xo'sh, marhamat. Hozir so'z beramiz. Hammaga undiramiz, xudo xolisa. Marhamat. Bakalavr bosqichi yo'nalishi bo'yicha o'qiydigan talabalar masalasi bo'yicha yuqorida aytib o'tildi. Ya'ni 3 yil davomida o'sha vakolatli davlat organlarida mehnat qilish kerak degan fikr bildirildi. Endi butun xalqimiz hozir kuzatib turgan vaqtda biz farmonni to'g'ri talqin qilishimiz kerak. Ya'ni bakalavr bosqichi yo'nalishi bo'yicha talabalar iki xil yo'nalishda, ya'ni to'lov kontrakti asosida va davlat grantlari asosida o'qishlarga qabul qilinadi. Albatta shu davlat grantlari asosida o'qishga qabul qilingan talabalargina shu 3 yil davomida o'sha vakolatli davlat idoralarida ishlab berish majburiyatini zimmasiga oladi. Bundan tashqari endi yana aynan shu bakalavriat bosqichi yo'nalishi bo'yicha qancha talabalar qabul qilinishi mumkin? Bu masalaga ham albatta oydinlik kiritishimiz kerak. Ya'ni farmonda 250 tagacha o'sha talabalarni qabul qilish, ya'ni aniq miqdori belgilanmagan 250 tagacha. Yana farmonda shu narsa e'tiborga olinganki, har yillik o'sha qabul parametrlarini aniqlash masalasi prezident farmoni bilan belgilanadi degan alohida masala belgilangan. Bu qanaqa amalga oshiriladi? Farmonda vasiylik kengashi degan alohida mana shu huquqni muhofaza qiluvchi akademiyani har tomonlama qo'llab-quvvatlaydigan, uni rivojlantirishga ko'maklashadigan vasiylik kengashi tuzilishi belgilandi va tarkibi aniqlab berildi. Ya'ni bu vasiylik kengashiga bosh prokuror boshchilik qiladilar va mana shu huquqni muhofaza qiluvchi akademiyani boshlig'i lavozimiga ko'ra kotibi bo'lib hisoblanadi. Bu vasiylik komissiyasini asosiy vazifasi, demak, mana shu o'quv dasturlarini, mutaxassislik yo'nalishlarini belgilash va qolaversa mana shu vakolatli organlarni ehtiyojlaridan kelib chiqqan holda o'sha talabalar miqdorini aniqlash va kelgusida shu prezidentga o'sha o'quv qabul parametrlarini belgilash bo'yicha takliflar kiritish vakolatiga ega. Bitta savol. Masalan, bir hisob kitob bor. Masalan, O'zbekistonda bitta tergovchining zimmasiga nechta ish to'g'ri kelyapti? Bu endi bir qandaydir standart bo'lish kerak. 10 ta. Ikkinchidan, qancha tergovchiga hozir ehtiyoj bor? Shular hammasi menimcha hisob kitob qilinganmi degan savol. Marhamat. Qisqa valonda. Chunki ko'p sohalarda masalan advokatlar 8 mingtagami bitta ekanda, bu adashmasam, adashgan bu mutlaqo kam. Kam. Chet elda boshqa qo'shni respublikalarga nisbatan bizda advokatlar kam ekan soni. Marhamat. Xudo saka, bu hozirgi bergan savolingiz o'rinli savol, lekin nisbiyligi ham bor. Albatta. Sababi bugungi kunda masalan bitta prokuratura tergov sohasini oladigan bo'lsak, bitta tergovchiga o'rtacha 6 ta 7 ta jinoyat ishlar. Ba'zan ayrim hududlarda, demak, o'sha infrastrukturasiga qarab, boshqasiga qarab 3 yoki 2 ta jinoyat ishlaridan ham to'g'ri keladi. Lekin buni nazorat qilish, yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, tergov ustidan nazorat bo'limi, boshqarmasi prokurorlarga bog'liq. Ya'ni jinoyat ishlarini sifatli tergov qilinishi, to'la va har tomonlama tergov qilinishini nazorat qiladi va jinoyat ishlarini to'g'ri taqsimlaydi. Bugungi kunda bitta savol berib ketsa, bu tergovchi masalan oldin ichki ishlarga qaragan muayyan qismi, adashmasam, to'g'rimi? Tergovchi yoki bir boshqa tar. Endi bular bitirgandan keyin qaysi tashkilotning nomida, ichki ishlardan bo'ladimi yo marhamat? Mana o'zi umuman tergov sohasi yuqorida aytganimizdek jinoyat protsessual kodeksiga ko'ra 3 ta huquqni muhofaza qiluvchi organga berilgan. Ya'ni Davlat xavfsizlik xizmati, ichki ishlar organlari va prokuraturaga berilgan tergov sohasi. Bu demak, jinoyatlarni o'zini sohasiga qarab mutaxassislar tomonidan tergov qilinishi belgilangan. Lekin demak, tergovchilarni bugungi kundagi o'sha sohada egallagan bilimlariga qarab turib,
o'sha bitirayotganda, demak, ularni o'zini xohishi bo'yicha birinchidan, ikkinchidan ularni shu tashkilot, ya'ni akademiyani o'zida qaysi tashkilotga borib, qaysi yo'nalishda ishlashida samaroq bo'lishini rejalashtiriladi. Ana shunga qarab turib, kelgusida qaysi soha bo'yicha ketishini belgilanadi. Alohida bir alohida maqomga ega bo'lmaydi, demak. Tergovchi Jinoyat protsessual kodeksining 36-moddasiga ko'ra bir xil huquq va vakolatlarga ega. U xoh ichki ishlarniki bo'lsin, u xoh prokuraturaniki bo'lsin, u xoh davlat xavfsizlik xizmatiniki bo'lsin. Shuning uchun bir xil ta'lim beriladi, bir xil yo'nalishda olib boriladi. Marhamat. Hududlarda nima deydi, munosabat bildirish har xil. Muayyan jinoyat ishi bo'yicha har xil yondashuv bor. Xuddi shunday tuzilmalar bo'yicha ham xuddi shunday har xil yondashuv bor. Isbotlash jarayoniga har xil baho berishadi. Endi shuni aynan tizimi bir qilish uchun mazkur prezident, hurmat muhtaram prezidentimiz tomonidan mazkur farmon qabul qilingan. Endi buni maqsadlaridan bittasi hozir aytdingiz ruhiy ta'sir. Ruhiy ta'sir emas, odamni ortiqcha vaqtini olishdan, mana misol uchun malakasi tergovchi bo'lsa 2-3 marta qatnashi mumkin. Undan ham ko'p og'ir bo'lib qoladi. Shuni aynan tezgina shaxsiy huquq va erkinliklarni o'z joyida tezkorlik bilan bartaraf etish maqsadida qabul qilingan farmon deb tushunishimiz kerak deb o'ylayman. Hamda olis hududlarda ham yuristga nisbatan to'g'ri baho berish maqsadida qabul qilingan. Faqat bir tomon gapirib qolmasin. Rahmat. Marhamat. Endi bularga bersak, marhamat. Marhamat. Marhamat, marhamat. O'rtoqlar, bu yerda bildirilgan fikrni har kim o'zini shaxsiy fikri deb qabul qilish kerak. Bu bizni bosh muharriyatimiz fikri emas. Bu hukm emas. Har kim endi o'zini fikrini bildirayaptiki, agar bu fikrlarga asos bo'lmaganda bu farmon qabul qilinmas edi. Kamchiliklarni mana raqamlarda ham ko'rsat. Xo'p, yoshlarda intilishlar qanday? Ha, shu. Ha? O'zbekiston qonunchiligidan tashqari chet el davlatlari qonunchiligida tergovchilar ish yuritadi. Mana taklifim, albatta, taklifim shundan iboratki, akademiya talabalari boshqa huquqiy talabalar bilan, huquqiy yo'nalish talabalari bilan exchange, ya'ni bilimlar bellashuvi yoki bilimlar almashuvi tashkil etildi. Bu buni bu ishtirokchimizning fikri, lekin hozir akademiyaga aytsak, bularning o'zini dasturi bor. Bilim yuksaladi. Xo'p, marhamat. Hurmatli boshlovchi, mandan oldingi aytilgan hamkasblarimizni fikrlarini ozgina to'g'rilagan holda sizga bergan savolingizga to'liqroq javob berib ketmoqchiman. O'sha vasiylik kengashining vakolati bu avvalo kvotani 250 tadan yana ortiq bo'lishi mumkin bo'ladigan bo'lsa, o'sha vasiylik kengash tomonidan bu belgilanishi mumkin. Bu qabul parametrlari. Ikkinchi masala, siz aytdingiz, bitkizgandan keyin u tergovchi kim bo'ladi u? Militsiya tergovchisi bo'ladimi? Prokuratura tergovchisi bo'ladimi? Davlat xavfsizlik xizmati tergovchisi bo'ladimi? Yoki boshqa joyda surishtiruv organida ishlaydimi? Maqomi qanaqa bo'ladi? Buni maqomini bu boshida o'zi avvalambor biz kimlar, nimaga o'zi 250 ta olamiz, nimaga 300 ta olamiz? Bu o'sha vakolatli organlarni talabidan kelib chiqib olamiz. Ular bizga xuddi bir shu talabnoma beradi. Menga buncha kerak bo'ladi. O'zlarini nimasi tahlili o'zida bizga taklif beradi. Как zakaz endi buyurtma beradi. Buyurtma beradi. Buyurtmachi ular. Akademiya o'sha buyurtmani bajaradi. I yakun bitirgandan keyin mana hozir hamkasbimiz to'g'ri aytdilar. Avvalo ularning bilim salohiyati o'zini qiziqishiga ko'ra keyin yo'naltiriladi. Muayyan qismi davlat xavfsizlik xizmatiga, muayyan qismi ichki ishlar organlariga, yana bir qolgan ayrim qismi prokuratura va boshqa vakolatli organlarga yo'naltiriladi. Bu qayerda ishlaydi degan savolga javob. Hozir mana bu ukamiz yaxshi savol beryapti. O'sha student exchange deb talabalar almashinuvi deyapti. Yana bu akademiyada yangi o'qitishga bo'lgan talab. Biz 2018 yildan boshlab masofaviy ta'limni yo'lga qo'yganmiz. Orada boshqa oliy ta'lim muassasalari 2019-2020 pandemiya davrida o'tdi bu narsaga. Biz 2018 yildan beri amaliyotimiz bor. Bugungi kunda biz aralash ta'limni yo'lga qo'yganmiz, ya'ni masofaviy va offline ta'lim, yoki an'anaviy tarzdagi ta'lim. Bu akademiyada yo'lga qo'yilgan ta'lim tizimini yanada bugungi kunda takomillashtirilayotgan jarayon. O'zimizni maxsus platformamiz bor. O'sha asosida foydalanamiz. Keyin magistratura haqida aytmoqchiman. Magistratura bo'yicha bizni ilg'or o'sha eng yaxshi talabga javob beradigan
tanlovdan o'tgan bizni magistrlarimiz o'qish bir yillik o'qish jarayonini ikkinchi qismini xorijiy oliy ta'lim muassasalarida o'qiydi. Mana dunyoni birinchi o'sha 100 talikka kirgan davlatlarida. Misol uchun aytaman, har yili 2-3 nafar tinglovchimiz magistratura tinglovchisi, eng yaxshi o'sha tanlovlardan o'tgan tinglovchilarimiz Shvetsiyaning Lund universitetida o'qiydi. Ularni bu yerga kelib, ular u yerda olgan ta'lim o'sha krediti, 30 kredit, endi kredit kredit modul tizimini ko'pchilik yaxshi tushunadi. O'sha tizimini biz o'sha modul o'sha u yerda olgan kreditini bizning akademiyamizda tan olinadi va bu farmonda belgilab qo'yilibdi. Agar akademiya tinglovchisi boshqa joyda, boshqa oliy ta'lim muassasasida olgan, o'sha erishgan qaysidir bitta ta'limini oladigan bo'lsa, ta'lim bo'yicha qaysidir daraja oladigan bo'lsa, bu so'zsiz akademiyada olgan deb belgilab qo'yiladi deb tan olinadi deb yozib qo'yibdi bu narsani. Keyin yana bir masalani aytib o'tmoqchiman. Hozir men shu faoliyatimga ko'ra bir nechta murojaatlar kelib tushyapti. Hozirdan farmon qabul qilindi, murojaat kelib tushyapti. Surishtiruvchi tergovchilardan biz magistraturaga kirishimiz uchun nima qilishimiz kerak? Hozirda o'zidan. Hozirda o'zidan shunaqa murojaatlar bor. Tushuntirishga harakat qilyapmiz. Yana bir narsani men aniq aytib o'tmoqchiman. Bu yerda hurmatli hamkasbimiz bir narsani aytdilar. Yuqori muvaffaqiyatli tamomlagan yuqori lavozimga tayinlanadi. Bitta yuqoriga lavozimga tayinlanadi. Yo'q, farmonni 6-bandi haqida gap ketyapti. Farmonda 6-bandi yozib qo'yibdi. Yuqori natijaga erishgan magistratura tergov faoliyati bo'yicha, tergov faoliyati mutaxassisligi bo'yicha yuqori natijaga erishgan magistratura tinglovchisi o'sha o'qish jarayonida qoida tariqasida bitta yuqoriga tayinlanadi deb yozib qo'yibdi. Bu degani ertaga misol uchun bizda yuqori lavozimga tayinlanaman deb turib magistraturaga kirish kerak emas. Farmonni talabi sifatli tizimni tashkil qilish bo'yicha. Biz sifatli ta'lim berish maqsadimiz. Mana bularni, mana bu hamma harakatlarimiz biz sifatli kadrlar tayyorlashga harakat xizmat qilish kerak. Yoki bo'lmasa kimlandir muayyan sinfni bitta yuqori lavozimga o'tkazib qo'yish uchun biz magistraturada o'qishimiz kerak emas. Xo'p, bitta savol ochiq qolyapti. Hozir do'stlarim, Boburjon, siz bitirgandan keyin ular mendan sizlarda ham endi bir unvon degan narsa bor-ku. Ularga ham beriladimi bitirganda? Marhamat, shunga bir og'izgina. Keyin Boburjon, siz jamoatchilik vakili sifatida. Albatta, yana masalan bitirdi. Unvon qanaqa, nima deb ataladi, maslahatchi? Darajali unvon berish masalasi haqida men ozgina yodimdan ko'tarildi. Bitirgandan darhol o'sha hozirgi kunda 2 darajali yurist unvoni berilish berilmaslik masalasi, misol uchun bu prokuraturada o'zini qoidasi bor, xizmatni o'tash tartibi bor. Ichki ishlarda o'zini xizmat o'tash tartibi bor. Qanchada uni lavozim o'sha darajali unvonni berishi o'sha lavozimga yuborilgan, tizimga yuborilgan vakolatli davlat organining o'zi hal qiladi. Endi bu birinchi eng asosiy masalasi shunda. Endi bitkizdimi? Bitkizgandan keyin bu farmonda belgilab qo'yibdi. O'sha darajali unvon beriladigan lavozimda ish xizmat qiladi deb yozib qo'yibdi. Bu hani texnik lavozim yoki bo'lmasa bir 6 oy ishlab tur, 3 oy ishlab tur, undan keyin seni bu lavozimga qo'yamiz, bunaqa narsa emas. Asosiy bu farmonda shu narsani belgilab qo'yilgan. Xo'p, afsus, endi hammaga so'z bera olmadik. Boburjon, siz kelgusi ko'rsatuvimizda gapirasiz, chunki vaqtimiz yakunlanyapti, xulosa yasash kerak. Siz boshlab berdingiz. Demak, hamma narsa menimcha oydinlashdi, ravshanlashdi. Siz ham tushundingiz. Demak, yangi akademiya, bular aytganda yangi dastur, yangicha, marhamat. Bu yerda juda ko'p masalalar ko'tarildi, muammolar ham ko'tarildi. Muammo yo'q emas, bor. Albatta. Bu farmonni qabul qilinishi aynan shu muammolarni bartaraf etishga qaratilganligini ham esdan chiqarib qo'yamiz. Farmonga ilova qilingan hujjatlarning ichida yo'l xarita bor. Agar bir qiziqib, mana shu hurmatli ayrim ekspertlarimiz faqat farmonni shu yerda kelib tanishganligiga guvohi bo'ldim. O'sha yo'l xaritani ham bir ko'ringlar, baraka topkunlar. Yo'l xaritada Imom Buxoriyda gapi borda. Bu dunyoda ilm bor. Ilmgina bu dunyoni qutqaradi deb. Aynan akademiyada yo'l xaritasida alohida ilmiy tadqiqotlar masalalari bor. Hozir ko'p muammolar aytildi. Akademiyada maxsus markazlar tashkil qilinyapti. Xudo, endi shularni bartaraf qilyapti. Tergov sohasidagi muammolarni o'rganadigan mutaxassislar biz hozir qayg'urib, haligi aytayotgan fikrlarimizni o'rganishadi, tadqiqotlar qilinadi.
Ve bunun neticesinde muayyen bir netice girişi, bunu muamman hal kılış boyu için kim cemaatçilik ki demek bu münasebetler, teklif fikirler bildirildi. Tirgo sahasındaki muammalarını aynen Tirgo sahasındaki idarelerle bilen bir geldiğinde işleş vazifesi kursatırlayıp 29. bende de yol haritaydı. Koru yapsın mı? Bundan taşkarı Uzbekistan Tirgo uçuşu diken ilmi emeli jurnal taşk ettirilip. Ama jurnalda hani siz bilen biz hazır kaygırıp, taşviş kılıyorken ayrı meseleler, muammalar ve onların yetimleri, halkların hukukta bunu yetimi kendi bu gani hakkındaki gayeler, fikirler, takdirler verildi. Bu ise o zaman da hala kurasız yıllar otup, vaxtlar otup, hazır biz etiyetken muammalar o zaman tolu yetimi tapışken en mühim zemin bolu hizmet kalır. Katta rahmat, endi hazır. Kursatuğunu urna, münasebet kursatuğunu urna ne yap? Yani biz ko'p yillar mobaynida aynisi o'sha tergov o'rgundagi muammolarni ko'tarib keldik. Bugungi munosabat ko'rsatuvini yillar davomida shu ko'rsatuvlarni, shu kamchiliklarni, e'tirozlarni natijasi farmonni chiqishiga ham bir turtki bo'ldi. Buni ham esimizdan chiqarmasligimiz kerak. Albatta, endi bu juda katta hujjat. Umuman bu mavzu shu qadar murakkab, nozik mavzuki, uni bitta, ikkita, uchta ko'rsatuvda to'g'ri yoritib bo'lmaydi. Advokat bor ekan, prokuratura bor ekan, tergovchi bor ekan, ularning o'rtasida bahs davom etish kerak, boshqacha bo'lishi mumkin emas. Ijobiy bahs. Shuning uchun hamma buni to'g'ri tushunadi degan umiddamiz. Demak, xudo xolasa munosabat ko'rsatuvi yangi tashkil etilgan desak bo'ldi, akademiyani bundan buyoq minbari bo'lib qoladi. Xudo xolasa qabullar jarayonida ilk qadamlar, mavjud muammolarni qanday bartaraf etilishi bo'yicha biz yoritib borishga tayyormiz. Eng muhimi o'sha ko'p ta'kidlanadi, bir inson qadri bebaho, har bir oddiy odam bu ulug' odam. Ana shuni ta'minlash hammamizning muqaddas burchimiz hisoblanadi. Bu boradagi samarali hamkorligimiz davom etadi degan umiddamiz. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan munosabat ko'rsatuvini bugungi sonini yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.